Assalomu alaykum, do'stlar, yaxshimisizlar? Do'stimni ko'rgan keldim, Amirxonni. Настрой borki, вообще bomba. Bu настрой ni ko'rib, yana ham sportga qaytish borki, menga ikki barobar ko'payib ketdi borki, alhamdulillah, gap yo'q endi borki. Ana bu kimdirlar sotgan, boyib sotilgan, u bu deyaptiki, hech qachon borki, million dollar beradimi, 5 million dollar beradimi, O'zbekistonni bayrog'ini o'zimizni yurtimizga bo'ladimi, boshqa yurtga bo'ladimi, hech qachon biz sotmaymiz, inshaalloh. Bizlarga ham bu kishi videolar taxlab sotilgan deyaptiki, ya inshaalloh qaytish yo'q. Amirxon shunaqa ana bo'lar ekanda, muxlis bo'lar ekan, bitta muxlis milliondan o'rnini bosayotgan muxlis bo'lar ekanda. Shunaqa umrlar uzoq bo'lsin, inshaalloh. Keyin ana Rahmon aka liderda ham video qilib chiqibsizlar. U odam bir yaxshilik degan bo'lsa, yaxshilik degan, ko'p sportsmenlar yomonlik tegmagan, to'g'rimi, o'rtoq? Shuning uchun unaqa video anaqa qilmanglar, inshaalloh. Gap bo'lishi mumkin emas. Ana bu qo'shiq lekin bizga mos bo'libdi, lekin gap yo'q. Har boshda sinish bor, har jonda qulash. Qadahlardan maqsad maqtash, ulug'lash. Niyati aslida g'ururin pullash. Asli ahvolimni hech kim o'ylamas. Ularga tulporim chopib tursa bas.